Ha, o nasıl? Bugün keyfiyeti iyi o. Dişli mi? Toydum. Nimadan toyasan? Nimadan toyasan? Yo'qchilikdan toydum. Shunaqa kech qolib kelishlaringizdan toydum. Biz ham dunyoga bir marta kelamiz. Qachon bir odamlarga o'xshab yashaymiz? Noshukur bo'lma. Yeb ichishing yaxshi. Ro'zg'oring but. Bunaqa noshukurlik qilib bo'lmaydi. Nima kam o'zi senga? Nima kam? Nima yetmaydi? Ha, bugun o'tirishga borgandim. Dugonalarimni kiygan kiyimini ko'rsangiz, taqqan tillalarini ko'rsangiz, men kimsa mayorda xotini degan nomim bor. Kiygan kiyimini ko'rgan odam birodi ishsizni xotini deb o'ylaydi. Voy baraka topgur. Qanaqa kiyinar ekan mayorda xotini, ha? Qanaqa kiyinar ekan? Kiyimlaring bir binoydek. Keyin mana shunaqa o'tirishlarga borib fikring buzilib kelyapti seni. Nechta marta aytdim, shu o'tirishlarga bormagin deb. Endi o'tirishlarga ham bormay. Shu uydan chiqib, odamovi bo'lib uyga qamalib o'tiraveray men. Voy baraka topgur. Ertingda oyligim chiqadi, olib berarman o'sha ko'ylaklarni ham. Shuda mana. Bir narsa desang, oyligim chiqsa, oyligim chiqsa, sizga gapirgan. Kiring. O'rta boshlash mumkinmi? Mumkin, kiring. Assalomu alaykum. Ushbu jinoyat ishi bo'yicha ayblanuvchining yaqinlari kelganiga siz bilan ko'rishmoqchiman. Mayli, kirsin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mumkinmi? Keling. Men ayblanuvchining akasi bo'laman. Ukam bilmasdan shu ishlarga aralashib qoldi-da. Men jabrlanuvchini hamma zararlarini qoplab beraman. Iltimos aka, ukamni chiqarib yuboringlar. Ukangiz aybi bo'lmasa albatta chiqadi. Sizni ham chiroyli rozi qilaman aka. Tam dünyaya bir marta kelamiz. Qachon odamlarga o'xshab yashaymiz biz ham? Kes ertiğini azotlayda bo'ladi. Rahmat. Siz tezkor tadbir davomida qo'lga olindingiz. Tez tez yürü lan. Yürü. Bir oraya kadar toplayın. Ona yedin. Mansabingiz shaxsiy manfaat manbai emas, xalq farovonligi uchun mas'ullik ekanini unutmang.